Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev davlat sport ta'lim muassasalari faoliyatini mutlaqo yangi tizim asosida tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda Oliy sport mahorati instituti faoliyatini tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlarni imzoladi. Hujjat bilan 279 ta bolalar o'smirlar sport maktabi va ularning filiallari hamda 56 ta ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi negizida 254 ta sport maktabi hamda 56 ta ixtisoslashtirilgan sport maktabi tashkil etiladi. Shuningdek, sohaga malakali trener, hakam, seleksionerlarni tayyorlovchi institut faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Qarorlarning mazmun-mohiyati hozirgi sharhimizda. Mamlakatimizda sportni rivojlantirish bo'yicha qilinayotgan ishlar va erishilayotgan natijalar haqida ko'p gapirish mumkin. Albatta, yutuqlar o'zimizniki, lekin hozirda sport ta'limini yaxshilash, iqtidorli sportchilarni saralash va ularning zaxirasini yaratish hamda murabbiylarni tayyorlash bo'yicha bir qator vazifalar ham borki, ular alohida e'tibor talab qiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 23 may kuni video selektor yig'ilishida ayni masalalar atroflicha tahlil qilindi. Xususan, so'nggi 5 yilda sportni rivojlantirishga qarab 4 trillion so'm yo'naltirilib, 118 ta yangi yirik sport obyektlari foydalanishga topshirilgani va 110 ta obyekt rekonstruksiya qilingani ta'kidlandi. Ilk bor yoshlarni sportga jalb etish bo'yicha yangi 5 bosqichli musobaqalar yo'lga qo'yildi. Aprel-may oylarida musobaqalarda 3 milliondan ziyod yoshlar ishtirok etdi. Shu bilan birga davlatimiz rahbari sport maktablari bilan Olimpiya zaxiralari kollejlari va Oliy sport mahorat maktablari o'rtasida uzviylikning yo'qligi va sport federatsiyalari bilan Olimpiya zaxiralari kollejlari hamkorligi sust ekani kabi masalalarni tanqid ostiga oldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat sport ta'lim muassasalari faoliyatini mutlaqo yangi tizim asosida tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ayni masalalarning tizimli yechimiga qaratilgan. Qarorga binoan 279 ta bolalar o'smirlar sport maktabi va ularning filiallari hamda 56 ta ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi negizida 254 ta sport maktabi hamda 56 ta ixtisoslashtirilgan sport maktabi tashkil etiladi. Jami 25 ta bolalar o'smirlar sport maktablarining filiallari maqbullashtiriladi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida sport ta'lim tizimi, bolalar o'smirlar sport maktabi, ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi, sport davlat maktab internatlari, Olimpiya va Paralimpiya sport kollejlari va Jismoniy tarbiya sport universiteti mavjud. Hozirgi kundagi bugungi holat. Bu qaror bilan sport maktablariga aylantiryapmiz. Ommaviy sportdan kelib chiqadigan bo'lsak, ommaviy sportdan sport maktablariga, sport maktablaridan ixtisoslashtirilgan sport maktablariga, ixtisoslashtirilgan sport maktablaridan yangi tashkil etilayotgan Olimpiya Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlariga va markazlardan keyin ikkinchi bo'g'in kollej bo'g'iniga o'tiladi va kollej bo'g'inidan keyingisi Oliy sport mahorat institutida o'z yakuniga yetadi. Uzluksiz ta'lim tizimi yaratilish imkonini beradi bu qarorimiz bizaga. Sport maktablariga o'quvchilarni qabul qilish va tayyorlash bo'yicha ham yangi tizim joriy qilinadi. Ya'ni shu vaqtga qadar sport maktablari 4 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni qamrab olgan bo'lsa, endilikda sport maktablariga 4 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan bolalar va yoshlar sport bilan muntazam shug'ullanish hamda kelgusida professional sportchi bo'lish maqsadida qabul qilinadi. Ushbu maktablarda o'quvchilar sport sog'lomlashtirish, boshlang'ich tayyorgarlik, o'quv mashq, sportda kamolotga erishish, oliy sport mahorati yo'nalishlarida tayyorlanadi. Sport maktablarining vazifasi birinchi navbatda aynan sog'lomlashtiruvchi guruhdan boshlang'ich tayyorgarlik, sog'lomlash guruhiga qabul qilish 6-8 oy davom etadi bu jarayon. O'sha sog'lomlashtiruvchi guruhdan 5 ta jismoniy sifatlarini keng rivojlantirish orqali boshlang'ich tayyorgarlik guruhiga o'tkazadi. Birinchi yilda boshlang'ich guruh tayyorgarlik guruhidan aynan sport maktablarida yetishib chiqayotgan sportchilarning sport natijalariga qarab sport mezonlari belgilangan talablarni bajargan sportchilar keyingi boshda o'quv mashq guruhiga o'tkazadi. O'quv mashq guruhidan sport kamolotga erishish guruhi o'tkazadi. Sport kamolotga erishish guruhidan oliy sport mahorat guruhlariga o'tkaziladi. Sport maktablari kontingenti faqat Olimpiya va Paralimpiya, Osiyo va Paraosiyo o'yinlari dasturlariga kiritilgan sport turlari bo'yicha shakllantiriladi. Har bir sport maktabiga Osiyo va Paraosiyo o'yinlari dasturiga kiritilgan 2 ta noolimpiya sport turi bo'yicha sportchilarni tayyorlashga ruxsat beriladi.
Hujjat talablariga muvofiq sport maktablari hududdagi aholi sonidan kelib chiqib ixtisoslashtiriladi. Xususan, aholisi 200 mingdan yuqori bo'lgan 69 ta tumandagi maktablarda kamida 20 ta olimpiya sport turi. Aholisi 150 mingdan 200 mingtagacha bo'lgan 47 ta tumandagi maktablarda kamida 15 ta. Aholisi 150 minggacha bo'lgan 91 ta tumandagi maktablarda kamida 10 ta olimpiya sport turlari bo'yicha sportchilar tayyorlanadi. Qarorda qayd etilganidek, Olimpiya maktabining 5-sinfiga sport maktablarida yaxshi natija ko'rsatgan o'quvchilar, sport sinovlarini muvaffaqiyatli topshirgan yoshlar, Olimpiya va Paralimpiya kollejlarining 1-kursiga Olimpiya maktablarini muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilar, shuningdek musobaqalarda eng yuqori natijaga erishgan sportchilar, Sportni rivojlantirish vazirligi huzurida tashkil etilgan trenerlar kengashi xulosasiga muvofiq tanlov asosida qabul qilinadi. Qarorga muvofiq Olimpiya va Paralimpiya zaxiralari kollejlari negizida Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari faoliyati yo'lga qo'yilyapti va mazkur markazlarda o'qish jarayonlari ikki bosqichda amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Ya'ni 5-11 sinflarda Olimpiya maktablari va 2 bosqichda 1-2 kurslarda Olimpiya va Paralimpiya zaxiralari kollejlari faoliyat ko'rsatishi belgilab qo'yildi. Ilgari 7 sinfdan qabul qilingan bo'lsa, Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari endilikda o'quvchilarni 5 sinfdan qabul qilinishi belgilab qo'yildi. Ya'ni 9 yil davomida bitta sportchi bilan muntazam ravishda professional sport bilan shug'ullanish imkoniyati yaratilyapti. Bu o'sha xalqaro tajribani o'rgangan holda joriy etilayotgan tizim sportchi uchun kamida 2 Olimpiya siklida sport mashg'ulotlarini olib borish orqali ularni natijadorligi yanada oshishi kutilyapti. Qaror bilan sport ta'lim muassasalarini 2022 yil yakunigacha rivojlantirishning maqsadli ko'rsatkichlari tasdiqlandi. Unda sport ta'lim muassasalarining qamrovini amaldagi 401 ming nafar shug'ullanuvchidan 521 ming nafarga yetkazish, Olimpiya va Paralimpiya kollejlarida mavjud olimpiya sport turlariga qo'shimcha 4-5 ta olimpiya sport turlarini qo'shish va sportchilarni tayyorlash bilan bog'liq qator vazifalar qamrab olingan. Qarorda sportchilarni mahalliy va xalqaro musobaqalarga tanlab olish jarayonlarini shaffoflashtirishga qaratilgan tartiblar joriy etilmoqda. Xususan, endilikda tuman musobaqalarida qatnashmagan sportchilarning viloyat musobaqalarida ishtirok etmagan sportchilarning respublika musobaqalarida ishtirok etishga yo'l qo'yilmaydi. Milliy terma jamoalar tarkibiga barcha bosqichlardan o'tgan g'olib yoki sovrindor bo'lgan sportchilar saralab olinadi. Qarorda O'zbekiston chempionatlari va O'zbekiston kubok musobaqalarini o'tkazish tartibi belgilab ketilgan. Bu ya'ni qanday? Kichik o'smirlar, yoshlar, U23 yoshgacha va kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatlari va kuboklari qat'iy belgilab qo'yilgan. Yana bir narsaga qattiq urg'u berilgan, aynan bugungi kundagi o'sha mahalladan boshlangan musobaqalar aynan mahallada ishtirok etgan albatta uni qaydnomaga qayd etiladi. Mahalladan viloyatga chiqiladi. Viloyatdan qatnashmagan sportchiga respublikada qatnashishga ruxsat berilmaydi. Albatta respublikada qatnashgan sportchi undan keyingi Osiyo jahon chempionatlarida qatnashishga ruxsat berilgan. Qarorga binoan 1 sentyabrdan boshlab sport ta'lim muassasalari faoliyatini baholashning yangi reyting tizimi joriy qilinadi. Sport maktablari trenerlarining bazaviy tarif stavkalari 135% baravarga oshiriladi. Shuningdek, sport maktablarining direktorlari, direktor o'rinbosarlari, instruktor metodistlari, trenerlar va tibbiyot xodimlari maoshiga maktab erishgan natijalardan kelib chiqib oylik ustamalar qo'shilishi belgilandi. Oldilari jamoaviy sport turida faqat viloyatda emas, respublika chempion bo'lganlarga ustama puli berilardi. Hozirgi yangi tahrimda viloyat chempionatini yutgan murabbiylarga 5%, respublika chempionatini yutgan murabbiylarga 20% ustama pullari hamda yaxshi natija ko'rsatgan maktab murabbiylariga va trenerlarga 50% ustama pullari ajratilishi belgilab qo'yildi. Shu o'rinda bir raqamga e'tibor qarating. 2021 yilda o'tkazilgan 73 ta respublika musobaqasining 65% bo'yicha tuman va 22% viloyat bosqichlari tashkil etilmagan. Qarorda bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun moliyaviy ko'rsatkichlar aniq belgilab qo'yildi. Xususan sport maktablarini tibbiy asbob-uskunalar, dori-darmon, o'quv adabiyotlari va sport kiyimlari bilan ta'minlash uchun joriy yilda 35 milliard so'm, 2023 yilda 12 milliard so'm. Viloyat, respublika va xalqaro sport musobaqalarida ishtirok etadigan sport maktablari shug'ullanuvchilarini epikirovkalari bilan ta'minlashga 2023 yilda 23 milliard so'm. Tumanlarning sport kalendar rejalaridagi sport tadbirlarini moliyalashtirish uchun joriy yilda 55 milliard so'm ajratiladi.
Har bitta bolamizga ikki provka formasi nazarda tutilgan. Ya'ni shahar musobaqalari bo'ladimi, tuman musobaqalari bo'ladimi, bu respublika yoki xalqaro musobaqalari bo'lsa, bolalarni bosh og'rimaydi, nima kiyi, nima qo'yi yoki trener kiyi yugurmaydi, qatki bor ekan, kimga murojaat qilayekan. Bular hammasi davlat tomonidan mablag' ajratilib, sport maktablarini ta'minlab beriladi. Bizning bolalarimiz faqat sport rezultatlari uchun ishlaydi. Muammolar prezident qarori bilan hal bo'yapti. Bu juda ham katta yordam bizaga, bu juda ham katta olinga siljish. Demak, sport maktablarining tashkiliy tuzilmasi tasdiqlandi. Moliyalashtirish manbalari aniq bo'ldi. Murabbiylar mehnatini rag'batlantirish bo'yicha yangi tartiblar belgilandi. Biroq chempionlarni tayyorlaydigan murabbiylarning o'zlari qayerda ta'lim oladi va ularga qanday talablar qo'yiladi degan savol ham dolzarb sanaladi. Davlatimiz rahbari imzolagan Oliy sport mahorati instituti faoliyatini tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ana shu masalalarni qamrab olgan. Qarorga muvofiq sportni rivojlantirish vazirligi tizimida professional ta'lim tizimini tamomlagan bitiruvchilar uchun o'qish davomiyligi 3 yil bo'lgan. Davlat oliy ta'lim muassasasi shaklidagi ixtisoslashtirilgan Oliy sport mahorati instituti tashkil qilindi. Samarqand shahrida tashkil etilayotgan ushbu institut jamoasi zimmasiga jismoniy tarbiya va sport sohasida yuqori malakali kadrlarni tayyorlash, O'zbekiston sport ustasi va O'zbekiston sport ustaligiga nomzod sportchilarni tayyorlash, yangi ta'lim dasturlarini hamda o'quv mashg'ulotlarining innovatsion shakllarini ishlab chiqish va joriy etish, sport sohasiga yo'naltirilgan ilmiy amaliy tadqiqotlar olib borish va ilmiy ishlanmalarni amaliyotga tatbiq qilish, ta'lim va ilmiy faoliyatning ishlab chiqarish bilan bog'liq uzviy integratsiyalashuvi uchun shart-sharoitlar yaratish kabi vazifalar yuklatildi. Maktablarni hammasini o'rganib chiqilganda shu xulosaga kelindiki, hali biz mutaxassislarga juda muhtojmiz. Raqamlarga agar murojaat qiladigan bo'lsak, o'rta maxsus sohasidagi mutaxassislarimiz 47% tashkil qiladi. Oliy toifadagi mutaxassislarimiz juda ham kamchilik tashkil qiladi. Bu o'qishni bitirgan talabalarimiz hakamlik qilishi mumkin, murabbiy bo'ladi, seleksioner bo'ladi. Bular sport sohasida juda ham katta mutaxassis bo'lib yetishadi. Seleksioner deganda biz nimani tushunamiz? Bu izlanish bu. İzlanış. Bu sporçularını bana yaş, iktidarlı sporçularını tapıp, ularga e'tibor berib, ham o'qishiga, ham spor sohasiga yo'nalishiga e'tibor berib, yurtimiz uchun juda kerakli bir nima, natijali sport chiqib tayyorlash. Shuning uchun ham bu mutaxassislar bizga juda ham zarur. Birgina mana Samarqandda agar 1000 turizdan ortiq trenerlar faoliyat yuritayotgan bo'lsa, 50%dan ortig'i o'rta maxsus ma'lumotli trenerlar bilan bugun bizlar faoliyat olib boryapmiz. Albatta, bular o'sha sport natijalariga, sportchilarni tayyorlash tizimiga albatta ta'sir ko'rsatardi. Agar bizlar oliy ma'lumotli va malakali yaxshi mutaxassis ta'minlab bera olsak, albatta sportchilarimizning natijalari ham yuksalib boradi. Aynan mana shu Oliy sport mahorati institutida mana shunday mutaxassislar tayyorlanadi. Qarorda belgilanganidek, institutda ta'lim jarayoni 2023-2024 o'quv yilidan boshlanadi. Institut bitiruvchilari tanlagan sport turlari bo'yicha trener, hakam, seleksioner va boshqa mutaxassisliklarga ega bo'lishadi. O'zbekiston Respublikasi Sport rivojlantirish vazirligi huzurida tashkil etilgan trenerlar kengashi qabul jarayonini amalga oshiradi. Bunday qaror qabul qilinishidan maqsad shaffoflikni ta'minlash, korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik. Faqat davlat grantiga qabul qilinadi. Bular 100% yotoqxona bilan ta'minlanadi, to'rt mahal tekin oziq-ovqat bilan ta'minlanadi, sport epikirovkasi beriladi, bundan tashqari vitaminizatsiya qilinadi. Bo'lajak trener, ya'ni ustoz murabbiylikka sport turidan yuksak sport mahoratiga ega bo'lgan respublika xalqaro musobaqalarda ishtirok etgan va o'zini yuksak natijalarni ko'rsata olganlar qabul qilinadi. Bular bu yerda barcha imtiyozlardan foydalanadi. Yana birinchidan bular grantda o'qiydi, ikkinchidan bularga kiyim-bosh, maxsus kiyim-bosh, sport kiyimlari, ovqatlanish, joylanish, xullas har qanday hamma sharoit yaratiladi. Bularni biz xalqimiz ichida ko'p. Bularni har birini biz tanlab topishimiz kerak. Ana shu tanlab topishda mana shu institutning vazifasi juda katta bo'ladi. Chunki mana bu kollejlarda medal olgan, a'lo o'qigan, yuqori sport natijalariga ega bo'lganlar bu yerga qabul qilinadi. Bular kelajakda yaxshi sportchi,
yaxshi trener, ustoz bo'lib yetishadi va seleksioner bo'lib yetishadi. Institut faoliyatini samarali tashkil etish maqsadida muassasaga milliy terma jamoalar bosh trenerlari keng jalb qilinadi. Institut talabalari uzluksiz o'quv mashg'ulot yig'inlariga jalb etiladi va xalqaro musobaqalarga yuboriladi. Ular respublika musobaqalarida to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etadi. Qaror talablari asosida institutda axborot resurs markazi hamda tibbiyot bo'limi tashkil qilinadi. Axborot resurs markazi mahalliy hamda xorijiy o'quv ilmiy adabiyotlar, darsliklar hamda qo'llanmalar bilan muntazam to'ldirib boriladi. Tibbiyot bo'limi talabalari uchun zarur bo'lgan dori-darmon, tibbiyot vositalari bilan ta'minlanadi. Agar tibbiyot bo'limiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta sportchilarning faoliyati bevosita o'sha tibbiyot bilan bog'liq. Bu yerda to'g'ri ovqatlanish va hokazo mana shunga o'xshagan holatlarni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun tibbiyot bo'limi mutaxassislar zarur bo'ladi. Axborot resurs markaziga keladigan bo'lsak, bu yerda faqatgina mashg'ulotlar amaliygina emas, nazariy mashg'ulotlardan ham iborat bo'ladi. Ya'ni kim bizning sportchilarimiz natija ko'rsatish uchun faqatgina o'sha sport obyektlarida shug'ullanibgina qolmasdan o'zlarining nazariy bilimlarini ham shakllantirishi, nazariy bilim ko'nikmaga ega bo'lishlari kerak bo'ladi. Asosiy e'tibor nafaqat respublikadagi, balki xorijiy soha bo'yicha ilg'or oliy ta'lim muassasalarining axborot resurs markazlari bilan bu markaz integratsiya qilinadi, ya'ni bog'lanadi. Bu yerda ilmiy tadqiqot laboratoriyalari ham tashkil qilinadi. Bu institut qoshida jismoniy tarbiya sport sohasidagi ilmiy salohiyatni ham oshirish imkoniyati yaratiladi. Institutda o'qish, amaliyot jarayonlarini tashkil etish, pedagog mutaxassislar malakasi va mahoratini oshirib borish va shu kabi masalalarning tashkiliy jihatlari qaror bilan tasdiqlangan. Oliy sport mahorati instituti faoliyatini tashkil etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar dasturida ko'rsatib o'tilgan. Tizimli yondashuv va tanqidiy tahlil. Aniq vazifalar, yo'naltiriladigan mablag'larning manbasi va miqdorlari. Xullas, kompleks dastur. Davlat rahbari imzolagan ikkala qaror ham ayni jihatlar bilan sohani rivojlantirishning yangi bosqichlarini belgilab beradi.